Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Sizlarga hozir Kaminat bozoridagi gilamlar olami do'konimizni qisqacha обзор qilib ko'rsatib beramiz narxlarni. Mana bu yerda дорожка larimiz bor. Misol, hozir hayit arafasi mana shu 80lik дорожка larimizni 48 ming so'mdan оптом narxda qilib berilyapti. 1 metrli mana bunaqa gulli 3D fasonda дорожка larimiz ham bor. Hozir sizlarga ichkarida ham обзор larni ko'rsatib tushuntirib beramiz. Bu tomonda 1,5 metrli kirchimol variantlari, российский paloslarimiz, taftin paloslarimiz ham bor. Qalinroq deganlarga qalinroq variantda gilamlarimiz ham bor. Bular poliesterli, akril bo'ladi. Bu tomonda хай-тек uslubda европейский variantda orqalari to'qimalari zich, kanop ipli, paxtali gilamlarimiz ham bor. Mana bir mijozimizga ham скидка da kelganida buni ham moslab, chiroyli qilib berdik. Mana ikkinchi etajimizda ham детский xonalarga, koridorlarga hamma variantlardan moslab qilib berganmiz. Mana bu gilamlarimiz ham hozir aksiyada xaridorlarimizga xonalarga to'ldirib berildi. Mana shu gilamimiz ham 3,5ga 5 razmeri 1 700 000, 1 600 000 sotilgan. Hozirgi hayit arafasi aksiyasida 1 million so'mga qilib beryapmiz mana shu katta gilamimizni. Bular ham ipi xomashyo Turkiya bo'ladi, Samarqandda to'qilgan. Bu tomonda aytgan razmerlaringda katta xonalarga, zallarga 4ga 5, 4ga 6, 4ga 8ga zo'r qalin, yupqa, o'rta xol, chekkalari popili, chekkalari кожа lilari ham bor. Hamma aytgan variantlaringda bor. Mana bu tomonimizda bunaqa avanniy parket pollarga solinadigan hamma variantlari bor. Bularni ham hozir sizga ochib ko'rsatamiz. Mana bunaqa хай-тек uslubda, milliycha, европейский hamma gullaridan bor. Qalin solaman deganlarga bunaqa Eron nusxa variantlarimiz ham bor. Gullari nihoyatda chiroyli, bejirim to'qilgan. Gulli bo'lmaydi, bizga европейский variantda kerak deganlarga bunaqa хай-тек uslubda oq bo'lib, oq emas, bu кофейный цвет, yangicha hozir 2026-gulni yangicha guli. Bular ham uylaringga juda rang tanlamaydi, hamma variantlarga tushib ketaveradi. Eron nusxalarida mana bunaqa katta variantlari ham bor. Bular ham juda iplari мягкий bo'lib, hamma ranglaridan bor, razmerlari ham bor. Aytgan razmerlarga moslab доставка xizmatlari ham bor. Keyin bizda asosiysi mana ikkita, uchta gilam oladigan odamlarga bunaqa hammom vannalarimizga gilamlarni oldiga qo'shib bonus qilib beramiz. Jaynamoz bittadan hammom vannalariga, tualetlarga bittadan bonus qilib qo'shib beramiz ikkita, uchta gilam olgan odamlarga. Mana gilamlarda assortimentlari hamma variantlardan bor. Qizil deysizmi, ko'k, yashil, hamma цвет dan topib beriladi. Bunaqa chiroyli jaynamozlarimiz ham bor. Xohlasangiz, Eron nusxa mana bunaqa jaynamozlarimiz ham bor. Juda chiroyli narsa mana shu ham.